Assalomu alaykum. Aziz podpischilar. Mana biza katamiz inkubator xonamiz. Mana tabiiy inkubatorlar. Kimdir bularni рабочий deydi, kimdir bularni madikar deb qo'yadi. Mana. Bular dragonlar mana. Bular baqadi mana. Ham yonida tayli qizil to'sh mana ikkalasi. Dragonlar baqadi. Mana qizil hakkalar bor. Mana qizil baxyapti ham tuxumda. Mana bolasi bu yerda qora so'chni baxyapti. Mana o'tqum qo'ygan. Har bir inda bor. Mana oqlar mana. Mana bu dragonlar tuxumini olib boramiz. O'rniga mana yozibamiz o'zimizda. Oq tuxumi, olonchini tuxumida yozib qo'yamiz. Ko'p berdi mana. O'sha qoralar mana qora so'chlar donga tushgan mana mayda qizil to'sh bor. Qizil hakka bor. Ular donga tushgan mashida juda ko'p kaptalarimiz mana. Har bitta inda bor. Mana bolasi bor. Mana baxyapti mana. Mana tuxumlar. Mana baxyapti mana bor mana tuxum. Bunda bular shunaqa gaplar. Bu yer bizni tabiiy usulda ko'paytiradigan inkubator xonamiz bu. Har bir katta parvozlarda uyda bunaqa рабочий kabutarlari bo'ladi. Qora dum bor. Shular biz kattalarni baqib ko'payishiga sababchi bo'lganlar mana shular asosiy. Mana shular baqib beradi, chiroyli qilib, katta qilib. E'tiboringlar uchun rahmat. Yoqsa like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz.